Hello guys, how are you? Today we are going to learn Unit 8. It's about our past. So look at our goals. We are going to learn verb be in the past tense and past simple tense. Hoş, bugün sizlere bana olgun yönlerseniz 60 hakkında yapırış boladı. Yani o'tgan zaman hakkında kanday strukturu tutacağımız, kanday yapılanan, faydalanamız, kanday işletemiz, şuralarını kurup çıkalımız. Okay, let's start with to be. So, to be'ni bilamiz, yani am is are, yani hozirgi zamonda. Lekin biz uni o'tgan zamonda bo'lgan, qilib bo'lganman, qilganman ma'nolarida. Demak, was yoki were'dan foydalanamiz. Okay, let's make a sentence. Ya'ni gap tuzib ko'ramiz. For example, he is a teacher now. Hozir u ustoz, yani is to be kelyapti, to'g'rimi? Yani 50 years old. Right now he is 50 years old. Hozir 50 yoshda va ustoz. Okay, he was a doctor in the past, I mean 20 years ago. Lekin u 20 yil oldin doktor bo'lgan. Ya'ni 20 yil oldin haqida gap ketyapti. Is was go o'zgaryapti. Tushunarliga? Okay. So the next one is they are like strangers now. Ular hozir begonaga o'xshaydi. Hozir. It's at the present tense. Ya'ni are to be sekiyotdi. Lekin ular juda ham yaqin do'st bo'lishgan ma'nosida. But they were close friends. Lekin ular juda ham yaqin do'st bo'lishgan. Ya'ni oldin. Oldinligini qayerdan bilaman? Were kelyapti. Ya'ni are ning o'tgan zamoni, to be ning o'tgan zamoni. Okay. So, he was poor when he was 20. Ya'ni u 20 yoshligida kambag'al bo'lgan. Ya'ni 20 yoshligida. But now, lekin hozir he is rich man. Lekin hozir juda ham boy. Okay. So, demak am is was o'zgarar ekan, ya'ni o'tgan zamonda are esa were o'zgarar ekan. Ya'ni ingliz tilida bilamiz to be'ni aniq tarjimasi yo'q, lekin bo'lgan deb tarjima qilamiz. Xo'p. Demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa, the next one is past simple tense, oddiy o'tgan zamon. Oddiy o'tgan zamon, ya'ni o'tgan zamonda bajarilgan ish harakatlarga nisbatan ishlatamiz. Okay. For our past life and actions that happened already. Okay, it's structure, guys. Subject plus verb to or ed. So, there are two types of the verbs. The first one is regular and second one is irregular verbs. Demek, doğru hem de notoru fiiller gibi bölünedi. Demek, verb to the organımız fiilin ikinci şekli hesaplanadı. Yani, fe'llar ro'yxati bor, irregular verbs ro'yxati bor. Fe'lni ikkinchi darajada turganini olishimiz kerak bo'ladi. Yoki to'g'ri fe'llarga ed qo'shish orqali past simple zamonimiz yasaladi. Okay, for example, he played football yesterday. U kecha futbol o'ynadi. Demak, ed qo'shyapman fe'limga sababi bu to'g'ri fe'l hisoblanadi. Lekin he forgot his promise. Forgot degan narsani o'rganmaganmiz. Hozir endi forget unutmoq degani. Forget o'tgan zamonga o'zgarayotganda fe'lning ikkinchi shakliga o'zgaradi, ya'ni forgotga o'zgaradi. Okay, he forgot his promise. U va'dasini unutdi. Okay, so this is guys affirmative form, ya'ni darak shakli. So, so we are going to learn the interrogative verb. Okay. So did plus subject plus verb one. Ya'ni did bilan boshlanadi. Bilamiz ko'makchi, ya'ni do does'larga o'xshab. O'tgan zamonimizni yasab beradigan narsa did hisoblanadi. Did plus subject plus verb one. Ahamiyat beramiz. Did kelgan joyda har doim fe'lning birinchi darajali shakli keladi. Ya'ni fe'l o'zi keladi. Biz verb ing yoki verb ed qo'sha olmaymiz. Faqatgina fe'lning o'zi keladi. Sababi did bo'lganligi sababli. Xo'p. Did you go to school yesterday? Kecha maktabga bordingmi? Savol kelyapti. Did bilan boshlanyapti savolimiz. Ya'ni fe'limizning birinchi shakli kelyapti. Did you go to school yesterday? Kecha maktabga bordingmi? Did you buy your favorite car? Ya'ni sevimli mashinani sotib oldingmi?
In the past tense, guys. In the past, okay? Demek, interrogative'ni biz did'ni başıge çıkarış arkayı yaşayacağımız. Okay, guys. The next one is negative form. With not, of course. Subject plus did plus not plus verb one. Demek, subject ege keladi. Ondan keyin did kumakçı. Ondan keyin not koşuş arkayı biz negative formu yaşayacağımız. Ondan keyin albatta filber. Filber ne bakiye keliyatı? Sebep did keliyatı. Okay, I didn't go to work yesterday. Men keçi işge bormadım. Didn't. It is short form of did not. Okay. So, go. This is verb one. To work yesterday. Yesterday, you know. Keçe yani. Keçi işge bormadım. Because. Sebepin çüntürülmez. Sebepe de yani because. I was ill. Hastaydım. Kasalıdım. Çünarlıge. Okay, guys. Every tense has its own what? Signal words. So, past simple also has signal words. Yesterday. Yani signal sözler hakkında tanıştık. Her bir zaman uzun signal sözü boladı. Bu zaman da yani bak. Mesela yesterday. Keçe. Before. Olden. Ago. O ham olden manot geledi. For example, 7 days ago. 7 gün olden. Last. Otken manosu geledi. Bunda yam last year. Otken yıl. Last month. Otken gün. Last week. Otken hafta. Manolar da geledi. Demek, ego bilen last signal sözünün farkları, ego birinci demek vaxt geledi, keyin ego geledi. 7 days ago, for example. Aleyken last, her doyum vaxtdan oldun geledi. Last week, last month, last year, for example. The last thing that we should learn is the day before yesterday. Yine, yani keçeden oldun gün manası. The day before yesterday geldi. Okay guys, that's all for you. In order to find more information, you can watch other videos. Thank you so much.